Assalomu alaykum. Videoni tomosha qilayotganingiz uchun rahmat. Mana, nihoyat ikkinchi sonli Tico'mizning barcha ishlari to'liq yakunlandi. Keling, endi avtomobil salonidan ichki qismidan boshlab birma-bir tushuntirib beraman. Avtomobilning yon ko'rinishi Watanabe disklari bilan uyg'unlashib, mukammal holatga keldi. Bu esa avtomobilning orqa ko'rinishi. Orqa bamper Alto modeliga tegishli bo'lib, u havo o'tkazgichlari Air Duct bor, ixcham slim versiyadir. Salondagi priborlar paneli shchitok RPM datchigiga ega bo'lgan AltoWorks paneliga almashtirilgan. AltoWorks paneli Tico saloniga juda mos tushdi. Bu Tico juda kam uchraydigan avtomat uzatmalar qutisi. Avtomat korobka bilan jihozlangan model. Markazdagi stakan ushlagichi podstakannik esa Kia Morning markaziy konsolidan olib o'rnatilgan. Dashboard priborlar paneli qismi o'zining zavod holatida original saqlab qolingan. Keling, markaziy konsolni Kia Morning konsolini yaqinroqdan ko'ramiz. Oldida ikkita va orqasida bitta stakan ushlagichi bor. Bu esa haydashni yanada zavqli qiladi. Lekin musiqa tizimi Sony USB audio deki bilan yanada zamonaviylashtirildi. Bu esa old yo'lovchi o'rindig'i va eshik paneli. Eshiklarga embossed uslubida ishlov bermoqchi edim, lekin allaqachon xaridor paydo bo'ldi. Bu esa old o'rindiqlarning umumiy ko'rinishi. Hammasi juda ozoda va tartibli ekanligi menga yoqadi. Bu esa orqa o'rindiqlar. Orqa qismi o'zining zavod holatida original saqlangan. 1997-yilgi Tico'ning matoli o'rindiqlari va logotiplari o'z holicha turibdi. Orqa tomoni ham original matoli logotipini saqlab qolgan. Oynalarni esa mexanik usulda dastasini aylantirib tushirish mumkin. Old tomondagi video registrator Black Box Koreyada bo'lmasi shart bo'lgan eng zarur buyumdir. Tico uchun voltmetr kuchlanish o'lchagichi juda zarurdir. Chunki kuchlanish darajasiga voltga qarab, avtomobilning ishlash unumdorligi sezilarli darajada farq qiladi. Shu bilan birinchi sonli tijodan ham ajoyibroq chiqqan ikkinchi sonli tijomizning taqdimoti yakunlandi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, obuna bo'lishni va like bosishni unutmang. Bu men uchun yangi videolar tayyorlashda katta kuch bag'ishlaydi.